Ikkita kesishuvchi aylananing umumiy vatari markazlaridan 90 gradus va 60 gradus burchagi ostida ko'rinadi. Agar aylananing markazlari orasidagi masofa +3 + 1 ga teng bo'lsa, ularning radiuslarini toping. AB bizda umumiy vatar, O1 kichik aylana markazi, O katta aylana markazi. Bundan 90 gradus burchak ostida, bunisidan 60 gradus burchak ostida ko'rinadi. Bunisi radius, bunisi kichkina radiusga teng. Dastlab uchburchak AOBimiz teng hamda uchidagi burchak 60 gradus bo'lgani uchun bu uchburchak muntazam. Demak, muntazam uchburchak bo'lgani uchun ABimiz radiusga teng. Ikkinchi tomondan uchburchak AO1B uchburchak to'g'ri burchakli uchburchak bo'lgani uchun Pifagor teoremasiga ko'ra ABimiz +2 radiusga teng. Ikkinchisi, hop, aylana markazlar orqali o'tuvchi to'g'risida o'tqizgan bo'lsak, hop, bu to'g'risig'imiz O1 hamda O nuqta orqali o'tadi va AB vatarni N nuqtada kesib o'tadi. Bunga perpendikulyar va buni teng ikki qismga ajratadi. Buni isbotini yuqorida 25-misolda ko'rdik. Xuddi shu kabi L to'g'risig'imiz AB umumiy vatarni N nuqtada kesib o'tadi va unga perpendikulyar hamda uni teng ikki qismga ajratadi. ON kesma bizda AOB uchburchagi uchun, ya'ni muntazam uchburchak uchun 3 dan tushirgan balandlik -3/2 ko'paygan tomoni, ya'ni radiusga teng. Bu ham barobar -3/2 ko'paygan radius o'rniga -ikkita kichkina radius qo'yadigan bo'lsak, -6/2 radius. O1n bo'lsa to'g'ri burchakli uchburchakni hipotenuzaga tushirilgan balandlik, katetlar ko'paytmasini hipotenuzaga nisbat. Radius taqsim -2 bu -2/2 radius degani. Ikkinchisi, markazlar orasidagi masofa ON plus N O1 ga teng. ON masofamiz -6/2 radius plus -2/2 radius. Bu ham masala shartida -3 + 1 ga teng. Demak, -2/2 radiusni xavfdan tashqari chiqarsak, -3 + 1 teng -3 + 1 ga. O'zaro qisqarib ketsa, bu yerdan radiusimiz demak -2 ga tengligi bizga ma'lum. Katta aylana radiusimiz 2 ga teng.